Dar karın et. Bunlar ne için bunu yaptın? Haydi. Aka bular 3 milyondan deyapti aka bular. Qing. 28 dedi da. Mana do'stlar. 28 dan bo'lib qo'yaman. Mana. 3 dan. Ha, bularga 23 dan bo'lib qo'yilyapti. Ayni uzoqroqdan kelgan ekanda. Shunday, mana do'stlar. Mana buni qanchaga berasiz? Buni qanchaga berasiz? Mana buni. Ha. Buni 1 million, 2 million ko'p. 100 2 million 100. Yo, ko'ngil. 2 bo'lsa beraveramiz, ha. Ikkiga ham beraman. Qancha beray? 23 beray. 23 beray, 2 million. Qancha? Qancha o'tasiz? O'tchi qancha biroq kamaytirib ayting. O'tadiganingizni ayting. 22.5. 21 bo'lmaydimi? Ular 22 dan oladi, bataver. Sizniki emas, meniki emas. 21.5. Nechiga berasiz, ko'ngil? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz do'stlar. Bugun biz Surxondaryo viloyatida Sariosiyo tuman Payshanba Qo'zi bozoridan sizlarga narx-navolarni ko'rsatamiz do'stlar. Ekranga yaxshi joylashib olib, layklarni bosib, bemalol o'rnashib olgan bo'lsangiz, biz sizlarga narxlarni tanishtirib o'tib ketamiz. Aka, bular necha oylik hozir? Nechta bor? Necha oylik ular? 25 ta bor. 25 ta emas, erkak urg'ochi. Erkak, ha. Hammasi qo'zi qo'chqor, ha. Yaxshi. Qanchadan baho qo'ydingiz? 22 dan. 22 dan baho qo'ydingiz. Ha. 22 dan. Savdo qanchadangacha olib ketyapti odamlar? 2 million kadar, 2 million 50. 2 million 50. Yaxshi. Zo'r narx bo'pti. Qo'zlar puliga arziydi. Ba'zilar bobo tog'dika. Ba'zilar o'sha misol uchun 2.5 million deb bari 2 millionga sotyapti-da. Yo'q, biz undan balani aytib, lekin akamiz misol uchun qochirmasdan 2 misol uchun shunchaliklari ham bor-da ichiga hozir. Sifat o'shanga tortadiganlari ham bor. Baho qo'yilyapti, holatiga qarab o'sha narxini o'tib kelishtirib berilyapti. Mana shular ham, mana suyaklari ham zo'r, etlari ham yaxshi, mana shu ham kilosiga ham demak to'g'ri kelib qoladi. Mana do'stlar, Surxondaryo hisori qo'zilarimiz do'stlar. Mana bozorda demak sekin aylanib narx-navolarni ko'rsataveraman. Xo'p, bozor holati nimalar bor, nimalar yo'q ko'rsataveramiz. Katta narsa. Xo'p, mana 38 bering oling dedi ikkitasini. To'g'ri, biz 4 million bering olingmi? Ha, bu ikkitasini bo'lsa 4 million ekan. 2.5 ber. Yo'q, 2 milliondan bering oling. Bo'ldi, ketdingiz. Asl nima YouTube? 2.5 million so'rayapti. Egasi 2 milliondan deyapti. 2 milliondan bo'lsa oling deyapti. Mana qo'zilarimiz do'stlar. Endi sotildimi aka bular? Ha? Chiqib ketishyapti. Chiqib ketishyapti. Aka, bular baraka bo'lganmi? Oshiramni. Ha, baraka bo'lganmi ular? Endi baraka bo'ladi. Ha, mayli, balkim joy o'zgartiradigandir. Sekin bizlar narxlarni ko'raveraylik qani. Tepaga bo'lmasa pastga bo'ladi. Hop. Mana boyavoy qo'zilarimiz ham mana turibdi. Haqiqatan boyavoy qo'zilar, buni qaraysizlar. Mana odam qayerdan kelyapti? Mana yosh bolalarni qayerdan uryapti? Katta narsa, katta. Aka, mana savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldimi shu? 2.5 bo'lyapti odam. 22.5, ha? Ha. Yaxshi, 22.5 savdo bo'lib qaraydi, shuncha katta narsa. O'zi necha baho qo'ydingiz? Buni oldingizmi aka? Qanchaga oldingiz? 2.200. 2.200 ga? 2.200 ga akamiz mana shuni olibdi. Qancha yuki bor deysiz? Suyasiz? Bilmadim, boqishga oldim. Boqishga. Yaxshi, sherik bormi bunga? Ha, vaqtdan yana bitta olasiz. Zo'r. Mana ko'rsatingda zo'r, mana qaraysizlar. Mana oldim chiqaringizdan torting deydi aka. Mana oldilarini ko'rsatay. Mana shu bo'ladi, bo'ladi. Mana, mana akalar suyagi ham zo'r, sifati ham zo'r. Yaxshi. Dummasi biroz tashagan ekan u, lekin boqishga bo'laveradi. Boqishga bo'laveradi. Mana shunday. Mana do'stlar, bularni demak narxini yengillatib ham beraveradi. Xo'p, qani sekin bu tarafdan o'taylik qani. Bozorda hammasini olamiz. Mana yoshroq variantlardan ham bor ekan. Jiyan, bular necha pullar? 23 dan tanlab olay-a. Mana 23 dan tanlab oling deyapti jiyanimiz. Ma'qul? Yana kelsa bo'ladi-a. Ana. Kim bilan kelishamiz? Siz bilanmi? Kelishaveramizmi?
А, яхши. Маша, хочешь берас? А? Хочешь берем? Ай ты. Толи берем. Хочешь берем? Игермучбере. Икимля. Хочешь? Хочешь утасис? Учи. Хочешь брать камеру айти? Утади гани зайти? Игермикиарм. Игерма брать помаедем. Гвардии игермикиарм ода батове. Сизикем мас игерма брать. Нечего вераз, кунгел. О, мана байойлары. Ака, байойлары қанча? Бұлар қанча? Бұлар 23-дан береміз, оптым десек. А, 23-дан оптым, га? О, о, зур. Сүйегі ем зур, еті ем зур. О, ана жерде қозылар бар екен, ана оларды көрсетейік. Асыл Донаев. У бізді қозыларымыз мас екен. Хоз сұраймыз. Сұраймыз. Мына қозылар көтеріп. Бұлар қайда қозылары? Бишкек мен? Бишкек. Бишкек, а? Ушанге оқшайатты. Кыргызстан, а? Яхшы, қанчадан баға қойылды? 28-дан? Деяпты. Саудасы қанчадан болып жатты? 24-23 саудасы болып жатты. Шынарлы. Үңгічке, қозылар. Мына қысорылар. Мына қысорылар. Азу мана уны 23 деганни. Ага биттасини мен битта қўшиб кўрсатайликда. Биттасини. Мен башқа қўяча. Я майли ага битта қўшиб кўрсатайлик. Телефонга мен ага қўйишди. Ага телефонга мен қарай. Мен биттаси шака қўйиб бор, бу ҳақ киргизиб бор. Қани. Ҳа, уни биттасини. Биттаси шу арасига қўйинг. Шу арасига қўйинг. Фарқи йўқ, хоҳлаганингизда, ўзингиз хоҳлаганингизда. Шу арасига тиқиб ёринг. Хайде. Ака булар 3 миллиондан деяпти, ака булар. 28 деди да. Мана достлар. Мана. 3дан булар кетиламанмы? Ҳа, буларга 23дан баҳо қўйляпти. Айна узоқроқдан келган экан-да. Ошондай, мана достлар. Яхши. Савдоси қанчагача бўлди, ака? Сотганингиз? 26-25 сотяпсиз-а? Ха, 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 ха. Lekin bitta gapni aytaman. Men boya chekkadan kuzatib turdim. Hech kim so'ramadi. Bitta odam so'radi, lekin o'shanga berdim yo'qman. Keyin ko'p turmadim, lekin chetdan kuzatib turganimga hech kim unsa narsa so'ramadi. Lekin odamlar, bari o'zimizda odamlar biladi. Mana shuni bitta so'raylik qani. Bular sotildimi aka? Qanchada? 2 million 150 dan. 2 million 150 dan, a? Yashang. Mana 2 million 150 dan ko'zlarimizni ketishini qaraysizlar. Aka qanishni arziydi. Barakasini bersin, aka zo'r olibsiz. Kilosiga ham to'g'ri keladi. Ha, yo'q, aka suyagini qarang ularni. Boqishgami? Bo'ladi. Zo'r. Unaqasiga, bunaqasiga ham to'g'ri keladi. Aka salqin joyga bo'lsa, yungini olib tayling aka. O'zi shu holatida normalda oldi, mana ular 25 kilo yuki bor ekan, 26 kilo o'shanaqa. Zo'r. Mana ularni so'raylik qani. Xo'p. Bular qanchadan bo'ldi savdosi? Сауда қанчадан нарх қойылды? 2 миллион 800. 2 миллион 800 қымбат қой? Саудасы ұмман бұған жоқ ма? Йо, саудасы болмапты. Қайда қозылар бұл? Бізді қозылар ма сілекен бұл? Қатчатоқ. Қашқадария. Қашқадария, а, шүнай, шүнай айттым ғой, біз қозылар ма с. Шүнай. А, баракасын берсін, майлы. Опа, бұям. Демек, ака қанчадан бўляпти савдоси? А? Савдоси қанчадан бўляпти? Алла билмайман. Билмайман деди, лекин билади. Бу ҳам бизнинг қўзиларимиз. Хўп, қани. Мана булар ўзимизнинг қўзилар лекин. Мана булар ўзимизнинг қўзилар. Одамлар билади, қарайсизлар, ўзимизнинг қўйларга савдо ҳам яхшида. Савдо ҳам бўляпти. Бу булар ўзи bizni xalq biladi o'zi o'zimizni qo'ylarimiz Surxondaryo hisori qo'ylari maqtanishmi maqtanishmasmi umuman birinchi o'rinda turadi nafaqat Osiyoda kerak bo'lsa dunyoda birinchi o'rinda turadi sababiki bularni go'shti juda shirin bo'ladi
hamma joyda go'shti bilan taqoslar olaversa bo'laveradi. O'sha buni o'sha chetdan yurib, bolni kelib yeb yurgan odamlar biladi. O'sha kelgan mehmonlarga ham o'sha albatta o'sha go'shtlarni qovurib berib, ataylab so'raymiz. Qanday ekan farqi deymiz. O'zimizni qo'ylarimiz go'shti haqiqatdan shirin bo'ladi. Qanchadan bo'ladi bular aka? Mana bu yaxshi sotyapti. Qanchadan olib qo'yasiz bularga? Ko'zlar 2 karnan deb. Savdosichi. Savdosi sizdan so'ray biraz. 2 dan ekanda. 22, 2 shunday. Shuna sotilyapti. Ma'qul, ma'qul. Bunday bo'lsa bo'ladi. To'g'ri. Qirlar ko'rdingizmi? Ha? Ko'rdim. 9 dan. 9 danmi? Ko'rdim. Zo'r. Mana do'stlar, barakasini bersin. Mana tepada olganimizga mayda qo'z ekan deb o'ylamang. O'ziga yarasha holatlari bor. Xo'p. Mana. Surxondaryo barakali hisori qo'zalari do'stlar. Xo'p. Qani? Qanchadan bo'ladi ular? Ha? Cho'pon aksidanmi? Qanchadan bo'ladi ular? Har xil bo'lyapti akajon. Yo'q. O'zi nechidan o'rtacha bahosi? Bahosimi? Bahosi 1 million 800 ham qilyapti, 1 million 700 ham qilyapti, 2 million ham qilyapti, har xil. Mana u urg'ochilik 1 million 400 qilyapti. Ha, tushunardim. Mana buni qanchaga berasiz? Buni qanchaga berasiz? Mana buningmi? Ha. Buni 1 million 2 million 100 2 million 100. Yo'q, ko'ngil. Ikki bo'lsa beraveramiz, ha? Ikkiga ham beramiz. Yashang. Buchi? Bu 1 million 400. 1 million 400. Urg'ochimi? Urg'ochi. Buni yana 1 million 800 ham bo'lsa berasiz. Beramiz. Bo'laga o'zingiz ham ko'rsataylik, o'zimizning mana joydari dehqon, cho'pon akalarimizdan mana konkret to'g'risini aytayapti. Mana deysiz. Yaxshi. Zo'r, aka bir joyda so'rasa nechta hozir mana shu yerda? Hozir bir joyga 1 million 400 dan so'rayapti kattalarni. Ha, saralab olishganmi? Ha, ey, o'sha savdo bo'lyapti. Ey, o'sha. Ha, nechtani olaman deyapti? 6 ta olaman deyapti. Ha, 6 ta olaman deyapti. Tushunardi. Bular o'zingizni chorvangizdan-da? Ha. Qayerda qo'ylar bular? Sina, Kiyovsi degan joy bor. Ay, yashang. Zo'r. Yaxshi. Zo'r. Necha oylik hozir bular? Bular 6 oydan o'tdi yaqin. Ha, yaxshi. 5 oyliklari ham bor ekan, maydonlar bor ekan. 5 oylik. 5-6 oylik. Oyda boshiga, oyda oxiriga tug'ilgan. Shunday bo'ldi. Shunday ekan, tushundim. Tushundim. Barakasini bersin aka. Zo'r. Yaxshi, soting. Mana akalar. Mana bular narxiga ham, holatiga ham, go'shiga ham boshqa narsada. Qani? Mana. Ay. Qandinur Surxondaryo hisori qo'zilari. Mana. Xo'p, qani? Buni egasi kim ekan? Aka, bular qanchadan bo'ldi savdosi? Savdo aka 2 dan so'rayapti. 2 dan so'rayapti, bermayapsiz. Nechidan bo'lsa beramiz? 21 dan bo'lsa berib yuboramiz, ha? Ey, yashang, yashang. Zo'r. Bittasini oldini ko'tarib ko'ray qani. Yaxshi. Yomon emas. Yaxshi, yaxshi. Yesi bor. Mana. Mayda mayda emas, o'ziga yarasha holatlari bor. Puliga yomon emas, yana tortsa, yana kelishtirib beriladi. Yomon narx qo'yilmayapti. Savdolashib olsa bo'ladi, yaxshi narx qo'yilyapti. Mana ularni ham ko'raylik qani, mana bular ham rangi tiniq-tiniq. Tog'dan endigina tushgan variantlaridan ekan. Qani, buni egalari kim, sizlarmi? Men. Yaxshi, zo'r ekan-a bular ham. Bular qanchada? Oldi qancha, eng past qancha? Mana bular. 19 dan berib yuboraman hammasi. Bir joyda? Bir joyga 19 dan berib yuboraman. 19 dan bo'lsa bir joyda berib yuborar ekan, lekin konkret plus minus, ha? Ha, plus minus aka kelisham. Ha. Mana. Hozir. Mana bular bu taraflarini ko'rsataylik-da. 19 dan bo'lsa mana bu taraflarini ham ko'rsataylik. Mana, mana mana qalari ham bor. Ichida misolchi, buni 600 diklari ham bor, mana mana bunaqalari ham bor. Ha? Telefon nomer qo'yak. Mayli, mayli. Mana telefon nomer o'zlari so'rayapti. Lekin mayli, men qo'yaman. Lekin bozordan nima uchun nomer so'ramayman? Misolchi, mana buni aytib, mana buni berib yuborishlari ham mumkin. Men orqali aldanib qolmang degan maqsadda. Men bo'yinimdan soqit qilaman, nomerni mayli olaman. Ayting aka nomeringizni. 99. 99lik. 670. 94-78 aka, lekin aldamang. Aldamang. Chiroyli qilib bering. Chiroyli qilib beraman. Yana ham o'ynataman, kelishaman. Ha, mayli, lekin aka. Aldash yo'q aka. Ha. Aldash yo'q. Lekin bir nima qilsam, men o'zimni ham olib qo'yaman. Ha, mana mana aka. Aldash yo'q.
Burjaga kelishtirib beraman. Ha, yo endi hozir bozordan bari sotiladi-da. Sotiladi aka. Yo, uyda hozir bor dedingiz-ku, bor dedingiz, bor dedingiz-ku? Ha. 200 so'mga ham bor. Ha, kelishaveramiz. Xullas mayli. Mana. Xullas biz bo'ynimizdan soqit qildik, do'stlar. Mana. Yog'i o'zlaringizga. Ehtiyot bo'lib, ko'rib, bilib, keyin nima qilaverasizlar. Xo'p. Qani? Nechida so'rayapti aka bular? 22 dan so'rayapti, 22. So'rayapsiz. Ha, buvamiz so'raradigan ekan. 22 dan buvamiz so'raydigan ekan. Nechtasin? Nechta so'rayapti? 5 ta. 5 ta 22 dan. Bermaysizmi buvamizga? Duolarni oling. 24 dan bering deyapman. Oltin omad duolar, o'tiring bir narsa. Yo, chinga o'tib beraman. Bir chekini o'tib beraman. Nechida? 24. 24 dan chekinimi? Ha. Ya. Ya qo'zlar zo'r ekan. Shaxsa deyolmay qoldim. Mayli. Bu ham sal. Mayli, kelishib so'rasin bering, lekin yaxshi ekan. Katta-katta narsa ekan-da mana. Katta-katta narsa. Mana akamiz mana bo'yiga qarab chiqarib olarsiz mana. Katta-katta bular mayda narsa emas. Voy narsalar. Hozir ana u hop. Ana mana. Bu qattiqroq silkang. Mana. Bu baquvat. Ay, yashot. Qani? Mana do'stlar, narxlarni ko'ryapsizlar. Hammasi o'sha 21, 22 ga borib qadalyapti. 2,5 milliondan past xullas narxlar. Bitta o'sha Bishkekdagi qo'zlarni 28 deb vardi. Lekin yo'q, unaqa vestdagi, unaqa bo'yda, nimadagi masofatdagi narsa emas, do'stlar. Bular bilan mana orasiga qo'yganimizda nima bo'lib qoladi? Mana bular orasiga qo'ysak, tem bol ular yo'q bo'lib ketadi. Mana bular voshim bo'yoy narsalar. Voshim katta narsa. Buni qaraysizlar. Voh, voh, voh. Aka, bular qanchadan bo'ldi? 3 million so'm ham. 3 million so'm lekin bo'yoy narsa ekan. Mana shuni qanchaga berasiz? 26. 26 kami bor, ha. Kami bor. Zo'r. Zo'r. Ajam narsalar ekan. Aka, mana shu 3 tani so'rasam. 3 ta, mana shu 2 tani so'rasam. Bo'ladigan qadargan joy necha bo'ladi, aka? 22 dan berasiz. Mana shu 22 savdo bo'lyapti. Ha, savdo bo'lyapti, 22. 24 savdo. 24 savdo bo'lyapti. Ikkalasini qarang, 23 dan bo'lsa beriladimi? Aka, bir joyda 23 dan. Necha bo'lsa beriladi? 23 dan bo'lmaydi. Necha? Yo, ikkalasi bir joyda. Bu ham 23, bu ham 23. Yo, narxini 24, 25 qilyapti-da. Ha, u tajam ekan-da. Erkakdan narxi. Erkak, ha, bu urg'ochimi? Ha ha ha, qassa urg'ochni so'rayapti. Zo'r. Lekin molingiz ertalab ko'pida bir ko'rganimda. Qancha sotdingiz buni ichidan? Hozir 7 ta sotdik. 7 ta, ha, 7 ta sotdik. 2800 gacha sotdik. 2800 gacha. O'sha qarang, qanchadan go'shi bor mana shularni hozir go'shiga sotasiz. Mana shuni o'zini, mana soch. Ana shuni torting qani. 30 kilo kelib qoladimi? Bitta ko'ray qani. Va, tanasi zo'r ekan. Oldi ham yo'q ekan. Tanasi zo'r ekan. Yaxshi. Mana shuni qanchaga berasiz mana shuni? Mana shuni. 26 deyapman. Qadalgan joyi. Qadalgan joyi. Ey, egasini ham oldi. 25 bermaysizmi shuni? Yo'q. Ha, cho'ponni ham oldi. Shuni ushlang demabdi, mana shuni bitta oldiga bitta ushlab video qilib, mana shuni ushlab turing, mana shuni ushlab turing. Qara. O'zini ko'tarib ko'ringda. Zo'r. Zo'r chempion. Zo'r deyish kerak. Zo'rni tan olish kerak. Egasi mana shu. Qaysi mana shu mi? Meni kechani kecha demaydi. Uyqu bilmay, lekin mehnat qilib boqqan ekan aka. Barakasini bersin. Zo'r lekin. Arziydi. Arziydi. Gap yo'q. Ey, vaqtlar ham bor. Endi mana bular ham, mana bular sal bular sifati yaxshi ekani, sal maydaroq ekan, bular puli yengilroqmi deyman? Ha, bular 18 dan qilyapti. 18 dan? Ha. 18 dan bo'lsa, yaxshi narx chiqdi-ku. Yaxshi, yomon emas. Nechta bu? Bu 17 dan. Bu ham o'zingiznikimi? Ha, o'zimiz Rossiyadan kelganimi, sangardigan tushdi. Bo'ladi. Mana egasini qilib qo'y. Bular martni qo'zilarimi? Martni qo'zilarimi? Ha, yaxshi. Yaxshi mart. Lekin qo'zlar yomon qo'z emas. Bo'ladi. Zo'r. Ha, qanchadan? Yaxshi keladi ular. 19 dan bo'lsa berib yuboramiz ham. 19 dan bo'lsa yaxshi. Bo'lmasa durust.
номер қолдырсам алдамайсызмы? Торсыны беріп сатасың номер қолдырсам? Алдамайсыз. Жоқ, алдамаймын. 99-дан лабыз-лабыз беремін. Ха, айтың. 99-дан. Аха. 677 90 94. Агар савдосы бітмей қалса, қараңда, чүнки қойса ям көп деп отыр. Болды. Қана достар. Хоп. Қана. Секин, енді бояғын көтеріп көргенімізді sababi ki mana bilan bir taqqoslab ko'ray dedim-da. Ushlab turasizmi shu? Ushlab turasizmi? Shunday. Qancha xil atdaysiz? Mana do'stlar. Bu bilan buni orasida hech bo'lmasa 10 kilo farqi bor-da. 10 kilo farqi bor. Mana do'stlar, shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Barchangiz tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.